Hurmatli do'stlar, kanalimizga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishni unutmang. Siz uchun bu bir soniya xolos, biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir. Salom do'stlar, sizlar bilan tezkor film. Bugun sizlarga 2-chi jahon urushi davrida yahudiylarning konslagerda kechirgan hayoti haqidagi film to'g'risida hikoya qilib beramiz. Film nomini video tavsifida, ya'ni video opisaniyasidan topishingiz mumkin. Marhamat, tomosha qiling. Italiya davlatida istiqomat qiluvchi va millati yahudiy bo'lgan kino qahramoni Guvido do'sti Ferruccio bilan birgalikda amakisi tomon yo'lga chiqishgan. Guvidoning amakisi bo'lgan Elizio ularni o'z shahriga chaqirib ishlashni taklif qilgan edi. Yo'l davomida Guvidoning mashinasi buzilib qoladi va do'sti bilan birgalikda uni tuzatishga kirishadi. Mashinani tuzatib bo'lishgach, Guvido qo'lini yuvish uchun ketadi. Shu onda yem va xashaklar saqlanadigan xona tepasida italiyalik bir ayol paydo bo'ladi va pastga yiqilib ketadi. Guvido yiqilgan ayolga yordam beradi va uni yoqtirib qoladi. Bu ayolning ismi Dora edi. Guvido bo'lsa juda xushchaqchaq va quvnoq inson bo'lganligi tufayli tezda qizaloq va Dora ko'nglidan o'rin olishga muvaffaq bo'ladi. So'ngra amaksi tomon yo'lni davom ettiradi. U amaksi oldiga yetib keladi va shahar restoranlarining birida ofitsiant bo'lib ishlashni boshlaydi. Oradan kunlar o'tgach shahar atrofida sayr qilib yurgan Guvido to'satdan avvalroq kichik qishloqda uchrashib qolgan Doraga ko'zi tushadi. Guvido bo'lsa unga befarq bo'lmagan Dora bilan munosabatlarini yaxshilashga harakat qilishni boshlaydi. Kunlarning birida Guvido uni yoqtirishini aytib, qo'lini so'raydi. Dora ham uni yoqtirganligi uchun rozilik bergach ular oila qurishadi. Guvido va Dora ko'p o'tmay o'g'il farzandli bo'lishadi. Beriyot, papa! Va uning ismi Joziyada. Ular baxtli oila bo'lib yashashni davom etishadi. Ammo baxtli hayot kechirayotgan yahudi oilasining quvonchi uzoqqa cho'zilmaydi. Shahar bo'ylab yahudiylarni quvg'in qilish boshlanadi va ular uchun shahardagi barcha do'kon hamda restoranlar xizmat ko'rsatishni to'xtatadi. Kundan kunga yahudiylarning shahar atrofida yurishi va yashashi qiyinlashib borayotgan bir paytda Guvido farzandi Jozening tug'ilgan kunini oilaviy nishonlamoqchi bo'lishadi. Bolakayning tug'ilgan kunini nishonlash uchun tayyorgarlik boshlanadi. Barcha oila a'zolari xursand holda o'z yumushlari bilan shug'ullanishadi. Ammo tashqaridan qaytgan Dora uydagi tartibsizlikni ko'rib, turmush o'rtog'i Guvido va o'g'li Jozeni qidirishga tushadi. So'ngra ularni nemislarning yahudiylarni quvg'in qilish qaroriga asosan harbiylar tomonidan olib ketilganligini tushunib yetadi. Ular orasida Guvidoning amakisi Elizio ham bor edi. Dora darhol turmush o'rtog'i va o'g'lini konslagerga yuborayotgan nemislar oldiga keladi. So'ngra o'zi italiyalik bo'lishiga qaramasdan u o'z xohishiga ko'ra turmush o'rtog'i va farzandi bilan birgalikda konslagerga borishini istashini aytadi. Bu gaplarni eshitgan nemis harbiysi Dorani ham yahudiylarga qo'shib poyezdda konslagerga yuboradi. Yahudiylar konslagerga yetib kelishadi va nemislar ayollar hamda erkaklarni alohida-alohida ajratib olishadi. Turmush o'rtog'ini ko'rgan Guvido uning oldiga yaqinlashmoqchi bo'ladi, ammo nemis harbiylari bunga qarshilik qiladi. Shundan so'ng lagerdagi qurolli askarlarni ko'rib qo'rqib ketgan Jozega uning otasi yolg'on ishlatadi. U o'g'liga bu yerga shunchaki o'yin uchun kelishganini va o'zini yaxshi tutgan ishtirokchilarga o'yin oxirida tank sovg'a qilishlarini aytib, o'g'lini tinchlantirib, xursand qiladi. Ular ichkariga kirgach, yo'l pijamali kiyimdagi ko'plab qiynalgan yahudi yurtdoshlarini ko'rishadi. So'ngra ota va bola o'z o'rinlariga borib joylashadi. Shu onda yangi kelgan yahudiylarga lagerdagi qat'iy qonun-qoidalar va og'ir mehnatlarni bajarish bo'yicha tushuncha berish uchun nemis harbiylari kelishadi. Nemislarning gaplarini yahudiylarga tarjima qilish uchun esa Guvido yordam beradi. U o'g'li qo'rquvga tushmasligi uchun nemislarning gapini atayin o'zgartirib yolg'on ko'rinishda tarjima qiladi. Ya'ni o'g'liga bu yerdagi ishtirokchilarga har kungi o'yin bo'yicha ularga ball berib borilishi va 1000 ball to'plagan ishtirokchiga haqiqiy tank berilishini aytib o'tadi. Bu gaplarni eshitgan o'g'li juda xursand bo'ladi va tankni yutib olish uchun lagerda qolishga rozi bo'ladi. Shundan so'ng yahudiylar uchun zavodda juda og'ir ishlar boshlanadi. Hamda Guvido va uning sheriklari juda issiq xonada ishga kirishadi. Og'ir mehnatdan charchab kelgan Guvido o'g'liga lagerdagi birinchi o'yindan g'olib bo'lib kelganini va unga 40 ball berishganini aytadi. Uning o'g'li bo'lsa, atrofdagi bolalar bilan gaplashganini va bu o'yin haqida ular hech nima bilmasliklari haqida otasiga aytadi. Guvido bo'lsa, o'g'liga boshqa bolalar ham tankni o'zlari yutishi uchun unga atayin yolg'on gapirishganini aytib, o'g'lini ishontiradi. Otasining bu gaplaridan so'ng Joze sovringa qo'yilgan tankni yutib olish uchun ko'proq ball to'plashini xohlashini aytib, otasiga ishonch bildiradi. O'g'lining och qolganini ko'rgan Guvido unga bir burdan non beradi va shu orqali ular ko'proq ball olishlari mumkinligini aytadi.
Bu anda Guvidoning rafiqasi Dora ham konslagerda yahudi ayollar bilan birgalikda saqlanayotgan edi. Ayollar nazoratchisi bo'lgan nemis harbiysi yosh keksa ayollarni ichkarida qoldirishni boshlaydi. Doraga uning sheriklaridan biri lagerdagi yosh bolalar va qariyalarni mehnatga yaroqsiz bo'lishgani uchun xonada qoldirishganini aytadi. Bundan maqsad esa ularni hammomga yuvinib olish uchun aldab chaqirtirib, aslida esa ularni gaz pechkasida triklayin yoqib yuborishayotganligini ham aytib o'tadi. Dora bo'lsa yosh o'g'lini ham hammomga chaqirib, triklayin gaz pechkasida yoqib yuborishlarini o'ylab juda siqilishni boshlaydi. Ertasi kuni og'ir mehnat bilan mashg'ul bo'lgan Guvido oldiga uning o'g'li Jozi keladi. Jozi otasiga lagerdagi barcha bolalarni nemislar hammomga olib ketishganini va o'zi bo'lsa cho'milishni xohlamagani uchun hammomga bormasdan yashinib olganini aytadi. Guvido darhol nemis harbiylari bolalar va qariyalarni yo'q qilishayotganini sezib qoladi va o'g'liga o'yinda tankni yutish uchun xonadan chiqmaslikdan yashinib o'tirishni aytadi. Keyingi kuni Guvidoning amaksi bo'lgan Elizio ham qariyalar ro'yxatiga tushib qoladi va uni ham hammomga chaqirib kiyimlarini yechishini aytishadi. Elizio umrining oxirgi daqiqalari yaqinlashganini his qiladi, lekin bundan qochib qutula olmas edi. Hammomdan tirik qaytmagan yahudiylarning kiyimlarini tahlilayotgan Dora, ular orasida o'g'li ham bo'lgan bo'lishi haqida o'ylab juda siqiladi. Shu onda lager mikrofonlari orqali e'lon tarqatuvchi nemis harbiysining qarovsiz qoldirilgan xonasiga Guido kiradi. Hamda o'g'li va o'zi sog'-salomat ekanligi haqida lager karneylari orqali xabar berib, Dorani tinchlantiradi. Здравствуй, принцесса. Принцесса. Слушай. Мама. Keyingi kuni Guido va uning sheriklari orasidan mehnatga yaroqsizlarni aniqlash uchun tibbiy ko'rik o'tkaziladi. Tibbiy ko'rikni o'tkazayotgan doktor Guvidoning eski nemis do'sti doktor Lesni tanib qoladi. Shu onda Guvidoda lagerdan qutulish umidi paydo bo'ladi. Keyinchalik Guvido kazarmaga qaytadi va Jozi bilan suhbatlashadi. Jozi otasiga lagerdagi bolalar qayergadir yo'qolib qolishganini va ko'rinmay qolishganligi sababli ularsiz bir o'zi juda zerikkanligini aytadi. Guvido bo'lsa boshqa bolalar ham tankni yutib olish uchun berkinmachoq o'ynab yashinib olishganini va ko'proq ball to'plashayotganini aytib o'tadi. Otasiga ishongan Jozi xonada yashingan holda bolalardan o'zib ketish maqsadida ko'proq ball to'plashni davom etadi. Kunlarning birida Guvidoning tanishi bo'lgan nemis harbiysi doktor Leis uni nemislar tashkil qilgan lagerdagi bazm uchun ofitsiant sifatida yo'laydi. Lagerdagi bazm uchun nemis harbiylarining farzandlari ham kelishadi. Harbiylarning bolalari berkinmachoq o'ynashni boshlaydi va Guvido lagerdagi bolalar rostdan ham berkinmachoq o'ynayotganligiga o'g'lini ishontirish uchun buni o'g'liga ko'rsatadi. Buni ko'rgan Jozi bu bolakaylar nemis harbiylarining farzandlari ekanligini sezmaydi va tankni yutib olish uchun ulardan o'zib ketishga harakat qiladi. Kechki bazm davomida ofitsiant bo'lib xizmat qilayotgan Guvido nemis do'sti bo'lgan doktor Leis bilan gaplashadi. Ammo doktor Leis unga lagerdan chiqib ketishi uchun yordam bera olmasligini aytadi va undan yordam kutgan Guvidoning orzulari chippakka chiqadi. Umidsiz holda kazarmaga qaytayotgan Guvido hammom atrofi yaqinida kuydirib yuborilgan yurtdoshlarining suyaklarini ko'radi va dahshatga tushadi. Qachonki Guvido kazarmaga qaytganda urush tugaganligi sababli yahudiylarning bir qismini boshqa joyga olib ketishga va bir qismini yo'q qilishga kirishgan nemis harbiylarini ko'radi. Bu holatdan so'ng Guvido oilasi hayotini saqlab qolish uchun harakatni boshlaydi. U o'g'liga o'yinda yutish uchun ozgina vaqt qolganligini va lagerdan hamma ketib bo'lmaguncha berkinib tursa tankni yutishini aytib, uni berkinib turishini tayinlaydi. O'zi bo'lsa ayollar ro'molini o'rab yahudi ayollar orasida rafiqasi Dorani qidirishga tushadi. U Dorani bir qancha joydan qidiradi, ammo uni topa olmaydi. Shu onda nemislar yahudi ayollar orasida yurgan erkak kishini bilib qolishadi va uni ta'qib qilib qo'lga olishadi. Qo'lga tushgan Guvido o'limi muqarrar ekanligini his qiladi. Lekin o'g'li unga berkingan holda qarab turganligini sezgan Guvido bu rostdan ham o'yin ekanligini unga ko'rsatish uchun hazlomus tarzda uning oldidan yurib o'tadi. Ota va bola bir-birini so'nggi marotaba ko'rib turgan edi. Shundan so'ng nemis askar Guvidoni chetroqqa olib borib otib o'ldiradi. Tong otdi. Barcha nemislar lagerni tark etishdi. Lagerda qolgan yahudiylar birin-ketin tashqariga chiqishni boshlaydi. Bu orada Jozi ham berkingan joydan tashqariga chiqadi va u tomon yaqinlashib kelgan Amerika harbiylari tankasini ko'radi. Tankda ketayotgan bolakay yahudiylar asirasi orasidan o'z onasini ko'rib qoladi va u tomon yuguradi. Onasi o'g'lini tirik ko'rganligidan xursand bo'lib, uni bag'riga bosadi. Мы победили! Videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Keyingi videoda ko'rishguncha.